Assalomu alaykum, hurmatli UzAgrar Urganch kanalimiz obunachilari. Biz ham bugun yana Xorazm viloyati, Urganch tuman Chalishdamiz. Daryoni bo'yidan. Daryo bo'yida, aynan Dostonani yerida. 26-yilda, xudo xohlasa, aynan Dostona Jeyhun. Syngenta firmasini Liverpooldan navini ekdikni, Liverpooldan navini ko'rishingiz mumkin edi. O'zlaringizni tarvuzlarni sotib olib ketyaptilar bu. Bu 12 iyun 26-yil. Dostona tarvuzni endi qachon числа da yetishtirib boshladingiz? 12 martda paketi ekdik. 1 aprel kuni otiz ekkalib ekib bo'ldi. 2000 duy boradi bundan. 2000 yil boradi. 2000 tani tuxumdan. Shu nozi eng kichkinasi 7 kilo. 7 kilo. 7 kilo, 6 kilo. Eng kichkinasi Eng bo'lmadi kichkinasi. endi. Bo'lmadi. Ullusi 11 kilo, 12 kilo, 12 kilo. 13 kilolik ham bor. Endi yer sal слабый roq etdi. Ko'rishingiz mumkin. Ullusi bu menimcha. Yo'q, bu O'rtacha. o'rtacha bu. O'rtachasi. Ullularni sotdim, bir terib oldik otizni ichidan. Ertaroq bozor olib chiqadigan ulug'roqlarni terib oldik. Onda bor masalan terilgan yerlari ish qilib dim ajoyib nav ekan manga, to'g'risi. Birdan Manga duyami? yoqdi. Bir donadan. Bir O'zi donadan, duyadi. o'zi Yakkalab duyadi. o'tirmaysiz ekan. Chiqargandan ishining ko'rakli vaqtidan quritadi ekan. Quritadi. Havo, o'zi quritadi, shu bir donani duyunda ulaytiradi ekan. Virusga chidashi nechik? Virus вообще kasallikka tushmaydi. Tushmadi. Вообще. Fungitsid ishlatmadingiz. И bularga har bala ishlatdik, balki простой tuxumlara. Buna hech ximikat, pimikat, shu постоянно odamlar beradigan dorini berdik. Bu ana shu karbamid. Liverpool urug'imiz endi gibrid bo'ladi bu. Pachkada endi 1000 donadan bo'ladi endi. Xudo xohlasa, hozir birsini kesib, ichini o'zingizga ko'rsatamiz. Asa, pichoq bormi? Havo, bor, pichoq bor. Bir pichoqqa bersangiz. Duradi. Yana O'rtadan. Liverpool navimiz yine. Pishganini oldik ichidan. Oho. Qizil ham dahshat ekan. Zo'r deydi. Yine. Suyakdan zo'r. Bismillah. Yeb ko'ring. Tamam, zo'r ekan. Tuxumini ko'ringlar, yana miyda tuxum. Po'chaqini qalinligini ko'rasiz, yana ichi zich qizil. Suvi ham yaxshi. Shu yana Liverpooldan navimiz Syngenta firmasiniki, yana 26-yilda ekildi. Xudo xohlasa, savollaringiz bo'lsa, ko'rib turgan nomerlarga murojaat etsangizlar, javobini beramiz.